Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Bugun biz sizlarni nafas qisishi azob bermasin desangiz mavzusi bilan tanishtiramiz. Har kuni 8-10 donadan chilonjida mevasi yeb turilsa, nafas qisishi daf bo'ladi. 10 gram sariq bedani suvda qaynatib, suv va asal bilan iste'mol qilinsa, nafas tangligiga davodir. 1 gramda mumiyo, asal va aloydan tayyorlangan aralashma har kuni nahorga iste'mol qilinsa, nafas qisishiga davo bo'ladi. Haftada bir marta hammom qilib binafsha yog'idan 7 gram ichilsa, ich ketishini to'xtatadi. 50 gram isiriq va sig'irni 250 gram asalga aralashtirib, undan bir choy qoshiqdan kuniga 3 mahal iste'mol qilib turing. Bu muolaja nafas qisishidan xalos bo'lishingizga yordam beradi. Salomat bo'ling.